Kamalot domning 2-qatorindagi mana shu domlarda sotilayotgan 3 xonali uyimiz bor. Video davomida batafsil ma'lumotlarni berib o'tib ketamiz. Undan oldin siz YouTube kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar. Bizlar bu bo'lmasa batafsil ma'lumotlarni berishda davom etamiz. Kamalot domning 2-qatorida 3-etajda sotilayotgan 3 xonali uyimiz bor. Uyimiz polniy bir qator remont bo'lgan, konditsionerlarni bor tashlab ketiladi. Ko'rsatib bo'ldi, xamira bo'y qo'llangan, bir kuxnya ozgina kraskalavashda bo'lgan, kraskalangan, qaroqchisi. Bu yamizda chap qo'limizda birinchi xonasi ko'rsatib bo'ladi. Zal, jalyuzilari bor, polniy ishlangan, oboylar ham yaxshi oboylardan qisilgan. O'zimiz yashaymiz deb bir qator remontlangan bo'ramizda. Endi bu tomizda bu yamizda solnechniy paneli bor. Polniy 9 ekonom bo'ladi. Hozir to'xta, keyin turib solnechniy panelga o'tirsangizlar ham bo'ladi. Konditsionerlarni ko'rsatib bo'ladi. Konditsioner, invertor, motor, qaroqchisi 9 ekonom bo'ladi. 3 xonali domga polniy xamirda suv berishga xudo xolasa qurbi yetadi menimcha. Bu yamizda bo'lsa banyamiz. Banyamizda rakovinalarni ko'rsatib bo'ladi. Moshni sochni qolib ishlagan, aynalar qo'yilgan, ariston, suv filtrlarining qo'yilgan. Mana shunday poddomlardan boshqatdan uzatib, mana shu holatini olib kelgan ekan domimizni. Bir qator hamma narsa suv o'zgartirilgan, remontlangan uyimiz. Bu yamizda bo'lsa ikkinchi xonasi ko'rsatib bo'ladi. Mana shu holatida bo'ylardan, yaxshi bo'ylardan yog'ishtirilgan, akkuratniy bo'lib turgan mana shu uyimiz sotuvga qo'yilyapti. Xudo xolasa, kimga qiziq bo'lsa uyning egalarini nomerlarini qoldiraman. Bu yamizda bo'lsa yana bir xonasi, jalyuzilar hamma narsasi qistirilgan. Aytib turmanmi, bo'rimizda yashaymiz deb turib remontlagan, uchastka olish munosabati bilan bo'rimizni sotilyapti. Xudo xolasa, bu yamizda bo'lsa ko'rsatib bo'ladi kuxnyasi. Kuxnyasidan stenoy kotyolari, hamma narsa qoladi ko'rib turganingizdek, vidishkalar hamma narsasi bor. Gaz, suv, svet, to'xtan hech narsadan muammosi yo'q. Solnechniy paneldan bo'lgan mana shu uyimiz. Mana shu uyni niyat qilganlar, bir like bilan podpiskani bosib qo'yaveramiz. Like bilan podpiska bosganlar mana shunday bundan ham ziyoda uylarga yetirgay. Endi bo'lmasa narx-navolar bilan bir qator aytib o'tib ketamiz. Xo'p, uyimizning narxini aytishdan oldin bizlarga like bilan podpiskani bosib qo'yinglar, mana shunday uylarda hammaga yetkazsin. Xo'p, bo'rimizning narxini uyning egalari 190 million so'm aytib o'tir, yana ozgina kelishib aytib tartib kelishadigan yerlari bor deyilyapti. Izinda bo'lmasa 116 million so'm krediti bor. Xarizat o'bshi hammasini yovib turib, otizga o'tirib asas bo'ladi. Ya bo'lmasa kreditingizni davom etib ketsangizlar ham bo'ladi. 90 million so'mda berib, yana tanishgan yerlari bor. Mana shunday bo'lgan, dokument hamma narsasi soz bo'lgan uyimizda kimga qiziq bo'lsa, uyning egalari nomerlarini qoldiraman, o'zlarini bog'lab, bemalol baraka qilsangizlar bo'ladi.